assalomu alaykum hammaga demak bugun karbon kislotalar mavzusini o'tamiz youtubedagi obunachilarim hayron bo'lishi mumkin karbon kislotalarga kelmagandik hali anorganika tugamagan nima uchun birdaniga organikani ya'ni o'rtasidan boshlab ketyapmiz deb chunki hozir vaziyat shuni talab qilyaptiki maktablarda yoki o'qishlarda oliy ta'lim umuman maktab to'xtatilgan va kurslarimiz qoldirilyapti shu uchun onlayn tarzda oflayndagi darsimizni qolib ketgan joydan boshlashga majbur bo'lyapman ya'ni o'sha offlayndagi kursimda o'tayotgan o'quvchilarim uchun onlayn darslar bu ho'p karbon kislotalar mavzusiga kelib qolganmiz albatta bu hozirgi o'zbekistondagi holat yaxshilanishiga hammamiz tilakdoshmiz yaxshilanadi albatta bularni yengib chiqamiz va bugungi qilayotgan onlayn darslarimiz mana bu biza uchun ajratilgan vaqt bizaga foydaga qoladi va sizlar ham o'zlaringizni vaqtlaringizdan unumli foydalangan holda vaqtlaringizni behudaga o'tkazmasdan televizor ko'rmasdan yoki bo'lmasam shunchaki behuda narsalarga vaqtlaringizni sarflab yubormagan holatda to'g'ri taqsimlab vaqtlaringizni foydali narsalar bilan shug'ullanishlarizni ta'tilda maroqli o'tkazishlaringizni tilakdoshman xo'p boshlaymiz bo'lmasa darsimizni karbon kislotalar birinchi mavzuyimiz ho'p tarkibida karboksil gruppasi saqlaydigan uglevodorodlar demak uglevodorodni vodorodini karboksilga almashtiradigan bo'lsak agar organik moddalar hozi bo'ladi shunaqa karbon kislotalar degan demak tarkibida karboksil gruppa saqlaydigan organik moddalarga karbon kislotalar deb aytiladi demak birinchi vakilini agar mana shu ko'rib turibmiz karboksil gruppa bir valentli va buni bu yerga radikal qo'yishimiz mumkin bu radikal joyga vodorod qo'yadigan bo'lsak birinchi vakilini hozir qilgan bo'lamiz bu birinchi vakili karbon kislotalarni ho'p funksional guruhni nomini eslab qolinglar karboksil xuddi mana spirtlarda gidroksil gruppa bo'lganda yoki alligid ketonlarda karbonil gruppa bo'lganda bularda karboksil guruh bor va shu guruh karbon kislotalarni asosiy funksional guruhi hisoblanadi ho'p karbon kislotani turlariga kelamiz endi birinchi demak biza hozir bugungi darsimizda mono karbon kislotalar haqida gaplashamiz mono karbon dikarbon polikarbonlarni ichidan ya'ni dikarbon ikkita karboksil gruppa bo'lsa agar ikkita vodorod almashtirsangiz bu dikarbon bo'ladi uchta yoki undan ko'p bo'lsa bu polikarbonga kiradi biza bugun monokarbon haqida gaplashamiz Monokarbon kislotalar haqida ya'ni bitta vodorodini karboksilga almashgan haqida Xo'p. Monokarbon kislotalarining birinchi turi bu to'yingan monokarbon kislotalar to'yingan monokarbon kislotalar to'yingan monokarbon bo'lishi uchun to'yingan uglevodorodni vodorodini o'rniga karboksil almashtirishingiz kerak masalan aytaylik metan alkan bu to'yinganga kiradi bundan bitta vodorod olib tashlasagiz ssh uch qoladi metan ssh to'rt shunga qo'shib qo'yasiz karboksil guruhni bitta vodorodni o'rniga karboksil guruh qo'yasiz va bu sizga to'yingan monokarbon kislota bo'ldi ho'p ikkinchisi endi to'yinmagan monokarbon kislota demak to'yinmagan radikalni to'yinmagan radikali vodorodning o'rniga qo'shishingiz kerak karboksil guruh masalan mana bu to'yinmagan radikalga bu bilamiz vinil radikali va shunga karboksil guruh qo'shadigan bo'lsak bu to'yinmagan monokarbon kislota bo'ladi. uchinchisi esa bu aromatik aromatik guruhga demak qo'shishimiz kerak masalan benzolga bitta vodorodini olib tashlab benzolni vodorodini o'rniga karboksil guruh qo'yamiz bunda aromatik monokarbon kislota hosil bo'ldi demak endi esa guruhlardan keyin biz o'tamiz nomlashga karbon kislotalarni nomlashga karbon kislotalar ko'pincha travial nomenklatura bo'yicha nomlanadi va ularni ipak bo'yicha ham nomini ham ko'ramiz traval va ipakni ko'rib chiqamiz demak birinchi vakili chumoli kislota travial nomenklaturani yodlashingiz kerak chunki eng ko'p ishlatiladi mana shu nomlar e, uparkdan ko'ra masalalarda yoki bo'lmasa aytishda e, travial nomenklaturadan foydalaniladi birinchisi chumoli demak ikkinchisi Xo'p. E, Sirka kislota ikkinchisi sirka kislota uchinchisi demak uchinchisi bu propion kislota bu hozir man yozadigan nomlar travial nomenklaturadagi nomlar chumoli sirka propion to'rtinchisi bu moy kislota moy kislota mana e, bu radikal c uch ash yettini izomeri ham bor demak bu radikalni agar e, Мабна какая бы озвучить кем бузек? Демек? Демек? Бу радикал. Пропил радикалы. Бу не карбоксил группа кушать кем бузек. Бу мой кислота булады. А где манашу пропил радикалы на? Бу не озвучить кем бузек. Я yani не радикал пропил мас. Изо пропил булады кем бузек. Бу изо мой кислота булад. Изо мой.

hop yettitaligi ham bor bu enand kislota yettitaligi s olti ash o'n uch s o ash demak nan kislota ho'p endi esa eng ko'p ishlatiladigan yuqori karbon kislotalar bor bu 16 oltitaligi va 18 sakkiztaligi bor bu yog' kislotalarni tarkibida uchraydi yog kislotalar deb aytiladi yoki bo'lmasa bu stearin bilan palmitin s o'n besh ash o'ttiz bir s o ash bu palmitin umumiy uglerodlari soni o'n oltita umumiy uglerodlari soni o'n sakkizta bo'lgani ham bor s o'n yetti ash o'ttiz besh s o ash bu esa sterin to'yinganlaridan travial nomenklatura bo'yicha yozib chiqdik endi esa iupak nomenklaturasiga qaraymiz upak nomenklaturasi bo'yicha nomlashda birinchi bo'lib demak uzun zanjir tanlanadi va raqamlanadi karbon karboksil guruh qatnashgandan boshlab tanlanishi kerak masalan karboksil guruh bir deb raqamlanadi har doim masalan mana shu uglevodorodni nomlashimiz kerak va karboksil guruhdan boshlab uzun zanjir tanlanadi xohlasangiz buni beshteng xohlasangiz buni farqi yo'q demak beshtalik uzun zanjir tanladik to'rtta va uchta metil radikallari bor demak uch to'rt di metil di metil uzun zanjir beshtalik bo'lgani uchun bu pentan kislota pentan kislota oxiriga kislota so'zi qo'shiladi va pentan uzun zanjirni to'yingan uglevodorod nomi bilan aytiladi radikala aytiladi Radikal birinchi keyin uzun zanjirni to'yingan uglevodorodga mos nomi va oxiriga kislota qo'shib qo'yiladi demak mana shunday qilib IUPAC bo'yicha nomenklaturasi keltirib chiqariladi agar IUPAC bo'yicha mana bularni nomlab chiqadigan bo'lsak birinchisi bu metan kislota bo'ladi metan kislota bo'ladi demak ikkinchisi esa bu etan kislota bo'ladi boshqa rang bilan yozib chiqaylikchi etan kislota bo'ladi propan kislota bo'ladi butan kislota bo'ladi to'rttaligi bu esa izobutan butan kislota bo'ladi izobutan butan hop va Uh, valerian beshtaligi pentan kislota bo'ladi 6 oltitalik kapron esa uh, geksan kislota bo'ladi 7 yettitalik enant geptan kislota bo'ladi va 16 oltitaligi esa geksa dekan kislota bo'ladi demak geksa dekan 16 oltita degani bu o'n sakkiztalik rinsa okta dekan okta dekan kislota bo'ladi demak nomlanishini ko'rib chiqdik upak bo'yicha va traveal nomenlatura bo'yicha endi esa olinishi haqida gaplashamiz hop olinishida shuni aytib o'tishim kerakki karbon kislotalar eng oksidlangan ko'rinishi hisoblanadi organik moddalarni ya'ni agar biza to'yingan uglevodorodlarga qaraydigan bo'lsak alkan bo'ladigan bo'lsa alkandan oksidlanganroq forma bu spirt formasi masalan metil spirt metandan metil spirt bo'ladigan bo'lsa aldegid bundan keyingi oksidlanishdan hosil bo'ladi ya'ni agar spirtni mis oksidi bilan oksidlaydigan bo'lsak bu yerda hosil bo'ladiki demak aldigid agar aldigidni kumush ko'zgu reaksiyasi o'tgan aldigidlar darsida yozgandik bu reaksiyani bu bilan oksidlaydigan bo'lsak karbon kislota hosil bo'ladi agar metan kislotaniga metan kislota yozadigan bo'lsak metan kislotadan ham oksidlanganroq forma bu karbonat angidritga to'g'ri keladi ya'ni karbon kislotaga lekin buni biz organik kislota deb bilmaymiz o'shain uchun organik kislotalarni ichida organik moddalarni ichida karbon kislotalar eng oksidlangan forma hisoblanadi masalan qaraydigan bo'lsak oksidlanish daraja yozadigan bo'lsak bu yerda minus to'rtga teng bu yerda esa minus ikkiga teng bu yerda esa nol bu yoqda esa plyus uch demak oksidlanish darajasi ko'rib turibmizki eng yuqorisi bu karbon kislotada bo'lyapti ho'p shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak karbon kislotalar aldegidlarni oksidlashdan spirtlarni e, oksidlashdan yoki bo'lmasam uglevodorodlarni oksidlashdan olish mumkin birinchi bo'lib demak uglevodorodlarni oksidlashdan boshlaymiz demak mana shu uglevodorod xohlagan biron bir uglevodorod hosil qilishingiz mumkin radikal joyga qo'yib agar bunga xlor biriktiradigan bo'lsak hosil bo'ladi demak bu xlorni vodorodni o'rniga xlor keladi va sh xlor chiqib ketadi bu reaksiya tanish reaksiya hosil bo'lgan galogenli birikmadan qaylik gidroksid suli eritma bu yerda hosil bo'ladi spirt ho'p agar spirtni oksidlasak mis oksid bilan bu yerda demak hosil bo'ladi mis bir oksid va alligidalligid hosil bo'ldi endi esa alligidni oksidlaymiz kumush oksid bilan va bizga karbon kislota hosil bo'ldi ho'p shu usulda karbon kislotani olish mumkin va yana boshqa usullari ham bor hozir bu yerda biza ko'rib chiqdik birinchi uglevodoroddan boshladik uglevodoroddan xlorli birikma xlorli birikmadan spirt spirtdan allyigid alyigiddan kumush oksid bilan demak oldik karbon kislota hop gidroliz usuli bilan karbon kislota olish ho'p nitril va uchta galogenli uchta galogen bitta uglerodda bo'lgan vakillarni uglevo gidroliz qiladigan bo'lsak masalan mana bunaqa uchta galogen saqlagan modda bo'lsin buni gidroliz qiladigan bo'lsak uchta sh xlor chiqib ketadi va uchta osh birikib qolishi kerak mana bu uglerodga lekin biza bilamiz uglerod ikkitadan ikkita ham ushlab turaolmaydi oshni tez parchalanib ketadi va bu modda beqaror hisoblanadi agar bu modda parchalansa mana bu yerda ikkita osh o'zaro birikib suv chiqarib yuboradi bitta va bundan hosil bo'ladi karbon kislota bitta 'osh qoladi va bitta kislorod to'g'ridan to'g'ri uglerodga birikib qoladi shu hisobdan karbon kislota hosil bo'ladi va nitrillarni ham gidroliz qilib olish mumkin ya'ni mana bu birikmalar nitril birikmalar deb aytiladi va buni agar gidroliz qiladigan bo'lsak ammiak chiqadi и xuddi shunaqa reaksiya bo'ladi ya'ni uchta osh kelishi kerak lekin uchta osh mana bu ammiakdagi azotga uchta vodorod birikkan bu agar suvni h osh deb qaraydigan bo'lsak uchta h azotga birikib qolyapti va uchta oh mana bu uglerodga birikishi kerak edi lekin aslida uchta s ushlab turolmaydi bittasini faqat qoldiradida ikkitasini suv qilib chiqarib yuboradi shuning uchun biza suvni yoniga uch qo'ymaymizda birdaniga suvni yoniga ikki yozamiz bitta suvni chiqib ketishini hisobga olgan holda va bu yerda qolsa bo'ladi karbon kislota ho'p gidroliz mana shu ikkita moddani gidroliz qilib uchta xlorlik yoki bo'lmasam nitril moddalarni gidroliz qilib olish mumkin va karbonnillash reaksiyasi orqali ham olish mumkin aytaylik uh, bu yerda x qanaqadir radikal bu bo'lishi mumkin OH, galogen uh, ya'ni vodorod bo'lmagan uh, bir hosilalari bo'lishi kerak uglevodorodlarni galogen yoki OH saqlagan Xo'p, <couples> xohlagan galogen bo'lishi mumkin yoki OH. ham agar bunga qo'shadigan bo'lsak CO soga suv ishtirokida so qo'shadigan bo'lsak bu yerda hosil bo'ladi karbon kislota va ash x ko'rinishida chiqib ketadi agar galogen bo'ladigan bo'lsa vodorod galogenit agar ash bo'ladigan bo'lsa suv ko'rinishida endi esa fizik xossalari haqida gaplashamiz karbon kislotalar demak yuqori karbon kislotalar sterin polimetinga o'xshaganlari kuchsiz hisoblanadi karbon kislotalar demak past vakillari esa kuchliroq bo'ladi ya'ni yuqori uglerodlar soni oshishi bilan karbon kislotalarning kuchi pasayib boradi Xo'p, karbon kislotalar tarkibida vodorod bog'lar mavjud va vodorod bog'larni mavjudligi ularga yuqori qaynash temperaturasini beradi demak odatdagi sharoitda suyuqlik hisoblanadi Sirka kislotani ko'rgan ko'rgan bo'lishinglar kerak hammalariz uksus bu sirka kislota demak ko'rgansizlar suyuqlik demak tarkibida vodorod bog'lari borligi uchun qaynash harorati ham yuqori bo'ladi ho'p endi esa kimyoviy xossalari haqida gaplashamiz karbon kislotalarni kimyoviy xossalari albatta kislota bo'lib reaksiyaga kirishi mana bu vodorodni o'rniga boradigan reaksiya albatta kislota bo'lgandan keyin ishqorlar bilan reaksiyaga kirishadi bunda tuzlar hosil bo'ladi kislota bilan ishqor reaksiyaga kirishsa biz bilamizki tuz va suv hosil bo'ladi Xo'p. ushbu tuzni nomlanishi travial nomenklaturadan kelib chiqadi agar bu yerda vodorod bo'lsa biz bilamizki bu kislota farmiat kislotaga to'g'ri keladi ya'ni chumoli kislotaga natriy farmiat deb nomlanadi farmiat kislotani tuzi bo'lganligi uchun va agar bu kislota vodorodni joyida ssh uch bo'ladigan bo'lsa ya'ni radikal ssh uch bo'ladigan bo'lsa bu asetat bo'ladi va asetat kislota deb aytiladi yoki uchtalik kislota bo'lsa propionat Uh, to'rttalik bo'lsa buterat ko'rinishida nomlanadi boya aytib o'tish esdan chiqibdi chumoli kislotani farmiat kislota deb aytish ham mumkin sirkay kislotani esa atsetat kislota deb aytish ham mumkin ho'p demak chumoli kislotani natriy tuzi farmiat uh, sirkey kislotani natriy tuzi atsetat propion kislotaniki esa propionat uh, moy kislotaniki buterat valerian kislotaniki valeriat deb aytiladi hop mana shunday e deb nomlab ketaveriladi agar mana shunaqa e nomi bo'lmasa karbo sufiksi bilan nomlanadi oxiriga demak karbo kislat qo'shiladi masalan aytaylik sikloheksan kislota bo'lsin sikloheksanga s ash qo'shilgan bo'lsin buni nomi demak agar bu yerda bo'lsin tuzi bo'lsin aytaylik natriy siklo geksan karbo kislot natriy bo'ladi bu ya'ni karbo kislat suffiksi bilan aytiladi karbon kislotalar spirtlar bilan ham reaksiyaga kirishishi mumkin bunda murakkab efirlar hosil bo'ladi karbon kislotaga spirt reaksiyaga kirishsin suv ajralib chiqadi mana bu hosil bo'lgan modda esa murakkab efir deyiladi Xo'p, karbon kislotalar ammiak bilan ham reaksiyaga kirishi mumkin kislota amidlari hosil bo'ladi Ammiakdagi bitta vodorod OH bilan suv ko'rinishida chiqib ketadi va vnsh 2 bo'lib qoladi o'sha nsh 2 keyin OH ta joyiga keladi bunda kislota amidi hosil bo'ladi va kislotalarni gallogen angidridlarni ham hosil qilish mumkin fosfor 5 xlorid bilan agar reaksiyaga kirishsa karbon kislota bunda hosil bo'ladi OH ta joyiga gologen keladi va OH esa mana bu p xlor 5, fosfor xlor 5 beshdagi bitta gologenni joyiga keladi fosfor xlor 4 OH degan modda hosil bo'ladi bu modda esa beqaror modda hisoblanadi va bu modda parchalansa fosfor xlor 3 fosfor xlor uch o plus H xlorga parchalanadi demak bu birikmani strukturasini yozayotgan bo'lsak fosfor 5 valentli bo'ladi va uchta xlor biriktirgan bo'ladi fosfor 5 oksiklorid xlorid deyiladi karbon kislotalar o'zaro bir biri bilan ham reaksiyaga kirishishi mumkin boshqa karbon kislota bilan boshqa karbon kislota yoki ki, bitta karbon kislota ikkita molekulasi ham o'zaro bir biriga birikishi mumkin va bundan kislota angidritlari hosil bo'ladi angidrit degani suv chiqib ketgan degan ma'noni bildiradi agar ikkita kislotadan bitta suv chiqib ketadigan bo'lsa bunda angidrit hosil bo'ladi mana shu ikkita kislota Deylik, bu yerdan suv chiqib ketsin bitta. nima hosi bo'ladi bu yerda o'rtada kislorod uglerod va bu yerdagi suv bu yerda minus bu yoqqa esa plus. ushbu birikma kislota angidridi agar modda sirka kislota bo'ladigan bo'lsa bu sirka kislota angidridi ikkita sirka kislotadan hosil bo'lyapti demak sirka kislota angidridi radikal joyiga xohlagan radikal qoyib boshqa kislotalarni ham angidridlarni hosil qilish mumkin karbon kislotadan karboksil guruhni chiqarib yuborish ham mumkin bu uchun birinchi usullardan bittasi alkanlarni olishdaam yozgandik bu juma reaksiyasi orqali karboksil guruhi chiqarib yuborish mumkin masalan mana shu kislota bo'lsin bunga ishqor qo'shish orqali kislotani tuzini olishimiz mumkin natriy tuzi va bunga qattiq eritma holatda emas natriy ishqorini ta'sir ettirish kerak va bu yerda reaksiya boradi mana shu yerdagi natriy karbonat chiqib ketadi bu yerda kislorod qolib ketgan ekan hop va hosil bo'ladi radikal i radikalni bo'sh qo'liga vodorod mana bu yerda vodorod birikib qoladi agar radikalga vodorod biriktiradigan bo'lsak bilamizki biza alkan olishimiz mumkin va bundan karboksil guruh chiqib ketgan degani va dekarboksilash reaksiyasi orqali ham olish mumkin Dekarboksilash reaksiyasi karboksil guruhni chiqarib yuborishni bildiradi Xo'p. bu yerda o'sha alkan karbonat angidrid ko'rinishida chiqib ketadi bu dekarboksillash reaksiyasi karboksil guruhni chiqarib yuborish Xo'p, kimyoviy xossalari mana shular edi keyingi darsimizda esa to'yinmagan va to'yinmagan va aromatiklarga to'xtalib o'tamiz to'yinmagan va aromatik karbon kislotalarni bitta darsga demak sig'dirishga harakat qilaman umuman olganda karbon kislotalar mana shu mono karbon kislotalarni xususiyatidan kelib chiqib d karbon polikarbon kislotalarni xususiyatlari ham shularga bog'liq bo'ladi ushbu reaksiyalar ularga uchun ham taalluqli bo'ladi ho'p bugungi darsimiz mana shundan iborat edi karbon kislotalar mavzusi uyga vazifa darsliklarizdan mana shu karbon kislotalar mavzusini o'qish va nomlanishi olinishi fizik xossalari va kimyoviy xossalarni yaxshilab e'tibor bilan o'qib chiqib tushunish va undan keyin esa sizlarga berilgan kitobdan ya'ni praktika qiladigan ishlaydigan masala ishlaydigan kitobdan mana shu mavzuga doir masalalarni ishlash masalalarni chiqmay qolganlarini telegramdagi guruhimiz orqali so'rashinglar mumkin va ushbu chiqmay qolgan masalalarni yechimlarini video sifatida ishlab jo'nataman e'tiboringlar uchun rahmat bugungi mavzuimiz shundan iborat edi